Maşallah, maşallah, maşallah. Bo'ldi. Üstüne gelen yok. Maşallah. Like bosinglar. Birodarlarim, qo'lingizni chukungizdan olsangiz-da, shu ekranga jichilak bosib yuborsangiz. Birodarlarim, aziz birodarlarim, qo'lingizni chukungizdan olsangiz-da, bosib yuborsangiz. Iltimos. 4 ta gul. 4 ta gul teklaylar. Anında qaysi shetda ekan? Nimaga sabdurgansiz bundan kechirdim? Hamma go'zallik bunday ekan. Yetaylik. Uchex. Bir marta yetaylik. Voy. Assalomu alaykum. Maşallah. Maşallah. Jannatim akam. O, yine kahramanlar. Yetaylik. Yutinglar. Yutinglar. Ozgina. Uchex. Yutinglar. Rahmat. Farq. Yo'qoloningizga bitta o'zi. Ayni o'yin chiqib beraman. Nega aniq keldi. Abdushi rahmat. Aylanib ketdi. Rahmat. Siz yetdimi? Bitta o'yindan keldingiz ko'pingiz. Hozir men shart beraman. Xo'p, men 1 minut o'tadi. 1 minut o'tgandan keyin bitta o'chiraman-da, qaytadan yoqib seni tortaman. Agar qo'shilmasang qara. Rahmat. Bizda unaqa odat yo'q. Bitta gunohga qolib ketishni xohlamayman. Men ertaga qiyomatda nima deb javob beraman siz shartingizni bajarmasam? Avvalambor yuting. Avvalambor yuting. Rahmat. Mana bu biz tomondagilar sizni ko'rib dirra uryaptimi nima bo'la bilmayman, ekran turishga ham esdan chiqarib qo'ydi. Dangir-dungir qilyaptimi bilmayman, ekran turishga ham esdan chiqarib qo'ydi. 22 ta odam ekran urib o'tiribdi. Mana shuncha odamlar. Sizni ko'tlaringizga qurbon bo'laylik-da. Mashallah, bunaqa ko't tog'dagi qo'yda bor, kekda bor, niginda bor. Hasan fakir rahmat. Voy o'li. O'li ham ursa hozir. Yomon bo'lar. Aylantiring. Rahmat. Oxirida urmanglar. Rahmat. 18 qolganda uramiz. Urmanglar oxirida. Nima farqi bor? Boshida urdingmi, oxirida urdingmi? Oxirida urmanglar. Voy o'li. Rahmat. Rahmat, Abdushi. Abdushi. O'chirib yoqing, to'xta. 1 minut. 1 minut. Kelamiz. Sizni bir shartingizni bajaraychi. Nimadir shart berardik. Tövbani ham buzishibdi. O'rta qilibdi deydi. Aka, bu qiz kichkinagina qiz. Endi mana bu yil 18 ga kirdi. 450 marta ko'rganmiz hayotda. Endi mana shunaqa injiq qiz, nima erkatoy qiz. Nima deyapsiz? Nimaga sallayapsiz? To'palang qilyapman endi. Sallasi o'rtoq bo'lib bo'lavermaydi-ku. Nimaga Xudoni san deymiz?
Yutdim. Короче, shunda turasizda, muzika qo'yasizda, arabchaga o'ynab berasiz. Ikkinchi shartim. Ruchka bormi? Yo'q, ruchka yo'q. Ruchka yo'q. Itiga olib beraman ruchkani. Unda bor-ku, telefon so'raysiz odamlardan. Spitanagacha. Uchinchi shartim. Shunda man bittasiga o'zizga asos qo'ying, qo'lingizga. Davay. Nima qilib qo'yadi? Qo'ying. O'rgatmayman-ku. O'rgatasiz, men o'zim asos qo'yib yuribman shu yoshimgacha. Qo'lingizni olib kelib, man bittasiga so'rasiz-da, oching qo'lingizda asos. Mana qiz bolani bo'ynini qanaqa nima tortib xuddi shunaqa qo'lingizga. Mana bu o'tirmaydimiz asosga. Mana bu. Yo'q, man bittasiga qo'ying. Davay yaxshilab so'rang-da. Bu bo'lmaydi, yaxshilab qo'ying, qip-qizil qilib qo'ying. Onasini emsa. Qizlar, nimani tishlaganga o'xshab. Yo'q, qattiq so'ring, qattiqman. Bor kuchingiz bilan so'ring. Garing qip-qizil bu yotibdi, mana qip-qizil bu yotibdi. Mana ikkita, bir emas, ikkita. Qip-qizil bu yotibdi. Qanday ko'rsatadi? Ana bunda xira ko'rinyaptimi hozir? Ha, so'rtabdi. Mana. İşte qip-qizil. Istagansiz bu bo'lmaydi. So'ring deyapman, so'ring. Qizarsin. Mana. Bu boshqa gap. Endi startni bosing. Ertaga nima deb javob beraman? Agar bo'yningizga yetganda, og'ziz bo'yningizga yetganda, bo'yningizga asos qo'ydirardim. Men shu paytgacha asos qo'ydirgan bola emasman, o'zingiz bosing. Men hozir mana menga rasvo bo'laman hozir. Yaxshiyam bir uyga 5 kun bormayman. Hamma like bo'lsin, Akalar, nima bo'ldi? Mani ko'rib bolalar ham qo'lini o'pyapti shekilli. Ekranda bosaylik. Like bosinglar. Mani ko'rib bolalar ham qo'lini o'pyapti shekilli. 7 ta odam ekran bosyapti xolos. Ular yutolmaymiz hamon. Nega yutasiz? Yutishingiz mumkin. Qalashdi yaxshi. Bo'ydali qo'ysin aka. Bo'ydali qo'ysin. Qo'g'irchoqqa bo'lsa ham uylanaman shekilli. Xitoydan o'tyapti hozir qo'g'irchoq. $500 ekan aka. Eson-omon sog'-salomat mazala yaxshi bo'lib ketsa, $500 ga bitta qo'g'irchoq olaman. Mana eskilar amini qizg'anib o'lyapti mendan. Alaykum. Bilmayman, 8dan 90% ayol kishiga foyda, nimaga yana qizg'anishar ekan bilmayman. Ikki kishiga ham foydasi yo'q. $500 ga olamiz kilo qo'g'irchoqni. Hozir Xitoy bosib ketdi, yaqinda O'zbekistonda ham ishlab chiqarishadi. Alaykum. Yo'q, rahmat. 3x. Vay. 3x. Qanday sizlar deydi. Hammamiz yaxshimiz. 3 ta gul. Kimda bor 3 ta gul? Vay, o'li 3 ta gul. Rahmat. Rahmat. Hasan aka, rahmat.
Ulug'bek aka rahmat kattakon. Kamronbek aka rahmat. Yana bitta tashlab qo'yavergaychi. Qolgani bir gap bo'lar. Mo'jiza. Qolgani bir gap bo'lar. Voy o'rgating Ulug'bek aka. Nima bo'ldi? 3x. Ulug'bek aka rahmat. Boyagi qiz kim u? Boyagi qiz kim u? Ha, men uni bloklab tashlaganman. Toyirvanim bloklab tashlaganman men uni. Ko'zim ko'rmasin. 3x videolik. Ya ullarim, sen tamom baqir chaqir qilish mumkin emas. Bitta baqirsam hamma to'planadi. Baqir chaqir qilish mumkin emas. Mintachka bo'lish kerak. Voy. Rahmat. Safiya xonim menga birovni gapini olib kelmang bu yerga. Rahmat. Birovni gapi kelmaydi. Ilmas. Birovni gapini olib kelmang. O'zim bilan so'rasangiz so'rashing. Boshqani menga qizig'i yo'q. Yo, uzr so'ramang, uzr so'raydigan ish emas. Просто boshqa keragi yo'q, tema keragi yo'q. Zik qanday deydi? Enangda amada zik. Zik mani nima? Masalan zekani. Zik ichkarida. Rahmat. İçeride zik. Endi qachon chiqadi? 7-kun chiqadi. Nima ani bola qamalyapti, u zek qamaldi. U mashhur emas-da, zik mashhur, tushundingmi? Prosmotr zikda. Ashini hisobiga. Masalan, любой statida gapni prosmotr pasodam gapirib chiqsa hech narsa bo'lmaydi. Agar prosmotr katta bo'lib ketsa, o'sha kim gapirsa o'shanda ketadi. Farruxjon alayhisalom. Prosmotrga qaraydi. Zekka erga tegmoqchi diskunligi deydi. Ha, bechora, yuragimni yarim qamalibdi-ku. Voy, mintachka bo'lish kerak, voy. Voy, yutaylik. Yutinglar. Akalaringiz ketdimi hozir? Akalarim shetdi. Nima uryapti? Nima ketmayapsizlar? Abitdan keyin Amerikada oylik juma kuni abitdan keyin oylikda. Hozir emas. Ha, alo gapimiz bor edi-ku. Juma kuni hamma qizlar efir ochadi. Bugun hamma videochi uxlamaydi bugun. Hammasi efir ochadi. Hammasi sevgilisi bugun oylik oladi. Abitdan keyin. Yani bitta siz Amerikalik emassiz-da, Jondoton. Siz Samarqandlisiz. Siz o'zbekcha oylik olasiz. Seshanba kuni oylik olasiz. Bugun oylik oladiganlar juda ko'p aka. Bugun hammamiz kar oylik oladi. Hammamiz kalla oylik oladi bugun. Uyga pulni berib, qolganini sekin bunasi cho'ta salarga qimmatlashib ketdi. Bu safar yaxshi bo'lmadi. Mana buni olib qo'ygan deb qolganini nemda qilib berdi. Tiqatda. Sekin zapravkaga qilishni boshlaydi. 2000 ni. Salarga qimmatlashib ketdi deb qo'yadi bo'ldi. Yine o'tirishadi. Akajon, sizlarni ham urib bering deb naql. Shart ham qilmaydi ular. Yana Zelenskiy ko'tini tagida kreslo ham $300 kreslo. Shuncha yildan beri TikTokda o'tirib biz uni kreslo ola olmaganmiz. Yo, hamma anaqada o'tirishadi, kresloda o'tirishadi. Men bor boshqa qiziqmayman kresloda o'tirgan. Ular o'zi 12 ta odam bilan o'tiradi, lekin kresloda ham o'tiradi. Bo'ynida tillar sepochka. Pizes, 3 xizmat qilgan kvartirasi ham $300-400. Aka, assalomu alaykum. Mana O'zbekistonda ham bor podshohlar.
Shuning yana kreditga jentrayam o'tirishadi. 4 ta gul. kreditga ham jentrayam olishadi. Ishonishadi shu o'sha kreditni to'lab olishiga ishonishadi. 2 ta gul. Shuning biz magazindan bir to'xtab olsangiz 100 ming qarz bo'lib qolsa qancha qiynalamiz? Ular shu kreditga ishonadi to'lab olishga. Biladi. Qiz bola endi nima qiladi-da? Topadi-da. Любой способ. Bitta gul tashlaylar, o'taylik istaysizmi? Ertalabgacha o'tirib gemorogan bo'lib qolmaydi o'qiz o'sha kresloda. Ularni reytingga chiqaraman deb ana donatorlar gemoro bo'lib qoladi. Bu shtatdan bu shtatga yurib. Va bitta gul. Anaqasiga ha. Mayl yurib. Chataq. O'zi mana shu peshaning bor-ku, mana shu peshana bor-ku. Podshoraman. Ana taqdiringga jalab deb yozilsa ham ayol kishi bo'lib tug'ilish kerak ekanda o'zi. Bilmagan deydi. Bundan necha yil keyin TikTok chiqib ketib qizlar soqa qilishadi. Bilganimda men Xudodan iltimos qilib ayol kishi bo'lib tug'ilardim-ku. Oxirgi 9 oyda jinsimni o'zgartirib bergan bo'lardim. Enamni bachadonida yo'q. Enam bachadonida yo'q, jinsiyatimni o'zgartirib bergan bo'lardim. Hech qanaqa operatsiyasiz Xudodan iltimos qilib o'sam. Va yutqizamiz. Kimnidir o'ynashi bo'lsam ham, jalab bo'lsam ham ayol kishi bo'lib yaratgin deb. Aka, bu dumbalarim bilan men nini erkaklarni ish qila olardim, ha? Ammalarim ham katta bo'lardimda. 4 ta odam plan qilishyapti, qizlar. Nima edi? Padarkorlik. Biz 300 odam bilan o'tirib plan qilyapmiz, qo'tagan bo'lmayapmiz. Endi hozir jinsiyatni o'zgartirib. U ham $65 ming ekan. Shuning uchun negingga aytyapman aka. Sen ana ko'tingni tega bosayotaverma, so'm seni deyapman. Ishlat uni, ishlat. Uni ishlatish ham shart emas. Mammasi orqali ancha ish qilarsa bo'ladi. Ya nima qilayapti? Yoshlar bilan gaplashma dedim senga. Yosh katta odamni top. Yosh katta odam yo'q. Nima? Ular tushunadi. Jonim deysan, qo'lini ushlab. Qarang, shuncha yil faqat aldashdi. Eng ishonganlarimdan kuydim. Bir 5-6 oy sikishmay turaylikda hozircha mammalarim ushlab yuravering, o'pishib yuravering. Keyin sizga ishonib qolgan kunim обязательно sразу yotamiz deysan, ana odam ham umidlanib qoladi. 3 oydan keyin toshni berar ekan deydi. Mammalaring o'ynab yuraveradi. Yosh katta odamlar nafsi to'q bo'ladi. Yoshlar bilan yursang 4 reys, 5 reys sikadi, bir so'm pul bermaydi chala. Ular sendan pul olishga harakat qiladi. O'ldirib pigida sikadi, boshida o'zini boyvachcha ko'rsatadi, lekin nihoya ularda pul bo'lmaydi. Shuning uchun yosh kattaroqlarni tanlab, bir 40 dan o'tgan, 40 ga borgan. Yosh kattalar biladi. G'alati-da. Niye g'alati? Bu tag'i ham yumshoq bo'ladi ularda. Yumshoqqina bo'ladi. Ular og'ritmaydi qilishsin ham. U tag'i ham yumshoqqina bo'ladi o'zi. Sen necha yoshsan? Men 39 yoshman. Rahmat. To'g'ri bosing. Nima bosing? 39 yoshda. Salkam 40.
galereyamni urib bering desa, ana odamlar jinni uryapti-da, ko'rib yomon kulgi kelyapti. Ana qiz ko'rsang. O'tix. O xuniydi ham, chiroylidi ham bitta ami bo'ladi. Tushunasizmi? Ming chiroylidi ham, ming xuniydi ham bitta ami bo'ladi. O'shaning uchun farqi yo'q, ular ishlatishni biladi uni. Qarada bitta gapni, mana erkak kishi ham bir dalboyob emasdi, mana ko'ngli tortgan qiz bo'ladi, bunday приятный qiz bo'ladi. Basharaga chiroyli o'xot qilishadi ko'p qizlar shunaqa. Bu endi nima ajratishmasi, ko'p qiz faqat basharasiga o'xot qiladi-da, boshqa joyga yoniga borsa sassudi, ya'ni u qiz realni. Shunaqa qizlar bilan odamlar gaplashadi, men hayron qolaman. Injon, siz jinni bo'lyapsizmi? Baribir ular hayotda ko'rishmaydi. Odam Amerikada, Yevropada, qiz O'zbekistonda. WhatsAppda uni sassuluga qatdan bilinadi. Ikkita gul yo'qmi akalar? WhatsAppda uni sassuluga qatdan bilinadi. Amini po'palen bosib ketmaydimi? WhatsAppda baribir. Gul yo'qmi ichiga sikedi? Gul yo'qmi? O hayotda bo'lsa ekan mayli. Jalab gul yo'q-ey. Xudoga shukr. U WhatsAppda bo'lsa, Yo'q, anu qizlarni ko'rsam, hayotlarni to'g'ri chizishni bilmaydi. Qo'liga bir umrida qalam ushlamagan, anu qizlar endi shunaqa osmon. Rahmat kattakon Jamoliddin aka. Keyin nima derdi? Lablarini mamnaq qilib bo'yab oladi. Ko'rsang, rahmat. Lablarini bunaqa qilib bo'yab oladi-da, qoshlari terilmagan. Anu qiz endi shunaqa osmonda, anu Bigolifda ham shunaqa qizlar bor-da. Qo'lida umriga bitta qalam ushlamagan. Rahmat kattakon. Nima shunaqa? Bir kam dunyo bekorga ketmaydi-da. Rahmat. Olsangiz bo'lganda dunyoni. Aka negingda hamma manda bo'lgan deydi aka. Qiynatamga ham bergan bo'lardim uni. Bitta lapoqqa yerga tegib olib, qiynatamga ham berib yurgan bo'lardim. Pinsasiga ko'z tikib. Yashashni bilmaydi bu qizlar. Bitta lapoqqa yerga tegib olardim. O'rgatmayapsan. Bittasini top, ko'rish ko'kragini ushlat. Nima degan bir normal dars bersang, men sendan dars olaman. Men miyamga quyib olaman shu gaplarni. Nima deb ayting? Efiringga masalan donator kelgandan keyin donatorga nima deyish kerak, tam nima? O'sha narsalarni o'rgatmang kerak. Ishisi nima? Shirin gapir, jonim asalim qil, tushundingmi? Evidagi sirazi lichiga yozlar. Padishki uchun katta rahmat, mana bu nomerim bo'ladi, если что deb people. Qalang'i qasamni donatorni topmadi. Bugun bor, erta yo'q, donator kerak emas. Normalniy donatorni ushlagan. Mana bu akajon nomerim bo'ladi. Padishki uchun rahmat. Deb bo'ldi. Nomerini beryapti, bu Jalab akani bo'laydi-ki. Bu eski video. Yo'q, qancha 9 kun bo'ldi. Hozirgilarga jalablar kerak, to'g'ri o'tirgan kimga kerak? Jinnimi sen to'g'ri o'tirgani sikadimi? Jalab bo'lish kerak-da. Xalqimizda bir maqol bor. Ering uchun yotoqda jalab bo'lgin deydi. Tushundingmi? U hozir o'zgargan. Donator uchun jalab bo'lgin degan gap bor. To'g'ri ayolda nima qiladi ular? To'g'ri ayol uyda ham o'tiribdi. Qachon yana pul jo'natar ekan? Mana qaradi, men bu hijobga kirib olgan qizlarning padishkasi zo'r-da, biladimi shunaqa? Shular haqida ham bir gapirganmiz-ku. Ular tursi kiymaydi. Prosta hijobda o'tiradi. Ular tursi kiymaydi. Ay. Ular tursi kiymaydigan qizlar. Kecha ko'taradi. Kecha qarаш arz etyapti-da. Bitta hijobli qizi bilan gaplashdim deydi. Hozir deydi namozimni o'qib olay deb
bir narsa dedi, shu bilan dedi ki ozginadan keyin qarayapman dedi, ana qiz bo'ldi dvиженияda ekan deydi. Tavba qildim. Xuddi shunaqa. Mana bu yerga bundoq kiradi, mana. Bu kiradi. Hijobchada o'tirgan bo'ladi, bundoq qilib. O'tirgan bo'ladi. Akajon salom alaykum deydi. Yaxshimisiz deydi. O'zi sirasi biladi. Odamiga qarab javob beradi o qizlar. Tushundingmi? Donatni ko'rdimmi? Обязательно akajon salom alaykum deydi. Keyin hozirda go'sht ochib oladi. Lekin akajon o'tirib turing deydi. Men hozir xuftonimni o'qib kelay deydi. Yaxshi qiz ekan deydi. Tushundingmi? Ashunaqalar deydi bular. Ular shu istay bularniki. O'lib qolaman. Shuning uchun yashash uchun kurash kerak bu hayotda. Rahmat. Ofat qanaqa fikr bildiriladi? Nima? Ofat qanaqa fikr bildiriladi deb yozyapti. Kim u? Ofat Qanchiq, u meni qizim bo'ladi. Muhiddinovna uni ochishtivasi. Mani ismimda. U Qanchiqqa umidlarim katta edi. Bir Amerikaga yaxshiroq joyga yerga beraman dedim. U ham yechinib qo'ydi WhatsAppda. Qizim jala bo'lib chiqdi xullas. Rahmat. Yarim biraz namiga kirdi. Endi birorta latta topishib kerak, bir balo qilib yerga tegib olish. Umidlarim katta edi Qanchiqdan. Onasidan keyin bir navqiron yaxshi bir boyvachcha kuya topaman dedim. Nega hayotda yomon kechirmaysiz? Aziz Kim ko'rdi seni hayotda? Yo'q, endi ko'chaga chiqqan vaqtim ko'rgan bo'lishi mumkin-da. Sen o'zi ko'chaga chiqirsan oxirgi paytda? Voy, hozir bitta gap aytaman deb do'stim ishongan, vafshi ko'chaga chiqmayman. Ko'chaga chiqmaganiga 5 oy bo'ldi yo, menimcha vafshi bir tayinli ko'chaga chiqqan kunimni eslay olmayman. 5 oydan beri uydaman. Представить qilgan. Rahmat. Bor narsa, bu narsa yedishlarda bor. Umuman ko'chaga chiqqisi kelmaydi. Nima? Aziz jinni aniq ketdi sushi yegani deyiladi. Bugun bilan 30 marta telefon qildi. Azam ko'chaga chiqmasdi, endi mana chiqish sushi yeyishni o'rganmagan. Ketdi sushiga deyiladi. Dalboy men bayansada bo'lsam, men sushi bilan nima ishim bor meni desam, aka keling sushi yegan bo'laylik deyiladi.